Qızlar iftarlıkka 20 dakika kaldı ya 25 dakika kaldı. Balalarga pizza, kattalarga qavurma lag'mon chiqarmoqchiman. Mana bugungi pizzamizni yangi idishda qilyapman. Qarang qanaqa chiroyli. 250 gradusga 15 minutga qo'yamiz hozir. Vobshe chiroyli pizza bo'lyapti. Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh kanalim kuzatuvchilari. Bugungi iftorlik uchun yana bir menyu. Bu oldin pishirgan pizzam bor edi. Mana qarang qanaqa ajoyib bo'lib chiqdi. Bu yangi idishda. Mana bu. Turetski portlab ketmaydi. Rosa ko'tarilib chiroyli bo'lib chiqdi. Mana yon tomonini qaragingizdan baland. Zelenlar yana har kungidek. Qatiq bugun menyumizda sveji va qavurma lag'mon. Bugun mana bunda yumshoqqina bulochka yeymiz. Choy bilan, Milky Way bilan. Yoqimli iftorlik. Qizib tarelka. Bolalarga pizza, kattalarga qovurma lag'mon. Hammaga bir porsiyadan. Qizlar mana pizzamiz. Bu qizimga. Bolalarga mana kesyapman. Xohlovchilarga, xohlovchilar. Qizim roza tutgan-ku. Nima desa shuni qilib beraman mana. Juda ajoyib chiqdi pizzamiz. Hozir katta o'g'lim kelgan yo'q. Mana pizzani qarang. Ajoyib. Bu qizim uchun. Qolganlarim iftorlik qilyapti. Yoqimli ishtaha, yoqimli iftorlik. Yana yangi roliklarda ko'rishguncha xayr.